oz yashab ko'p azob ko'rdim. Gohida yiqildim, gohida turdim. Sevgidanam, do'stanam bir barakay kuydim. Dedingiz jon bolam saqlamadim. Onajon siz yaxshi Bu boringdayam, yo'g'ingdayam, kasalligingdayam, sog'lig'ingdayam doim yoningda turadigan, duonaxon so'raydigan bu ona bo'ladi. Onasi borlar, onalaringni asranglar, avaylanglar borlarida qadrlariga yetinglar. Minnatli bo'larkan o'zganing noni, lekin ota onangga kelmas. Mana bu soat azonni 4da bo'lami, 3da bo'lami borsizlar, yagona shu ularni kutib o'tiradigan inson deb bilaman. Ona bu eng muqaddas zot. Onani ta'riflashga til ojiz. Onam meni jannatim, mehribonim. Onamdek aziz inson dunyoda yo'q. Onam bu ta'rifga berilmaydigan inson. O'zi yemek yedirib, kiymek kiydirib, hammadan himoya qiladigan ona bo'ladi. Ona bu farzandi uchun jonini berishga tayyor bo'lgan ulug' zot. Ona bu dunyoda eng mehribon, Allohdan keyingi mehribon zot. Onaga umuman so'z ojizda ta'riflashga. Hammada eng yaxshi men ayam deyman. Onajon shunaqa yaxshi ko'raman ular zot. Dunyoda eng yaxshi men onam. Ona bu jannat. Hamisha dadlaydigan yetadigan inson. Ona sabr qilib o'zi yemasdan boshqalarga yediradigan farzandlarim deydigan ona zot bu ona bo'ladi. Ayajon siz hech qachon aytolmaganman. Men juda yaxshi ko'raman. Hech kimga aytolmaydigan onasi borlar, onalarini ehtiyot qilishlari. Onalarini qattiq